Assalomu alaykum, hurmatli bozorbonni kuzatib boruvchi bizni kuzatuvchilarimiz, podpischilarimiz barcha-barchalarga xayrli kun. Bugun Shahrixon shahridagi qush bozordamiz. Bugun hayvonlar, ya'ni buqa, novvoz, hammasi bilan sag'inmoqlar haqida sizlarga, shular haqida ma'lumot yetkazamiz, xudo xolasa. Bugun Hasanboy akamizni chorvasi ham shu yerga tashrif buyurgan ekan, xudo xolasa chorvasidagi bor ina bola sigirlar haqida to'liq ma'lumotlarni olamiz. Yoshlari nechida, necha litr sut beradi va farzand ko'rishlari qanaqa deydi o'zbekchasiga, xuddi shunaqa buqami, hunajimmi deganlarda. Hasanboyga oldiga tashrif buyuramiz. Hasanboy aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Tanjonizdan xabar. Rahmat, o'zlaringiz ham. Tuzaymisizlar? Xudo xolasa bular dehqonchilikmi deyman? Dehqonchilik shu, tug'dirib sotamiz bizlar. Yoshi nechida aka? 2 ta tuqqan. Qarovchilari qanaqa? Bu oqkanlar Bishkek eskidan aka. 40 ta suti bor. Ano sherigi. Hoja aka ro turgizib yuborsa. Ju, olib chiqib beraman tashqariga. Bitta ko'rib aylantiraylik, xudo xolasa. Olaman degan olarmonlar bo'lsa, bemalol telefon raqamlarni oxirida qoldiramiz. Akamiz kelishtirib, dastavkalarni ichida qilib chiroyli qilib beradi. Jonivorlarni qarang, 40 litr suti bor ekan. Endi gapirishmasi bozor bo'yicha chempionlari mana shular. Xudo xolasa sut yo'nalishi hamma yo'g'iga. Anonsini 35 ta suti bor, bonusini 40 ta suti bor. Garantiyasi bilan berilaveradi. 2 ta tuqqan, 3 ta tuqqan aka. Mana mollar. Ko'ryapsizlar mana jonivorlar, xudo xolasa sinaqda. Bularni qaranglar, tanasini yaltirashini, tozaligini qaranglar. Bitta mol baqib 40 litr suv sog'ayotganlar borda, 4-5 litrdan keyin bitta baqadi mazza qiladi, miriqdiradi. Hasanboyga telefon raqamlaringizni qoldirsangiz, xudo xolasa bo'ldi, qo'yizamiz aka. 90lik 277 34 79 bittasi. Keyin 99ligim 177 34 79. Hasanboy aka, buni aytilgan narxingizdan tushib ham berasizmi? Agar kanalimiz orqasidan sizga telefon qilib qo'ng'iroq qilsa, xudo xolasa tushib beramiz. Xudo xolasa tushib beramiz. Eshityapsizlar Hasanboy aka, agar bozorbon kanalimiz orqasidan, mana ko'ryapsizlarmi, tushib beraman deyapti bu ham. Telefon qilsanglar Hasanboy akamga chiroyli narxlarda qilib beradi. Tanasi toza ekan bu hayvonlarni, xudo xolasa go'zal ekan. Bo'yvasini ko'ryapsizmi molni? Mollar ham katta narsa, lekin javob beradigan narsa. Mana unisini 35 taga, narigi 40 ta suti bor. Faqat chiroyli qilib og'zini qonini to'ydirsa beraveradi. Bolalar ham toza urug' tushgan. Bolalarni qarang, smeltavurug' kirbik bo'lib tushgan. Bozorga bunaqa mol kirgan yo'q. Mana shu bozorimiz ko'rki ochilsin deb, mana rossiyskimiz ham bor. Ko'rib turganinglar rossiyski ekan, xudo xolasa Rossiya modellari ham bor ekan deydi-yu. Rossiyada olib kelingan ekan hayvon. U pechatlari bilan turibdi quloqlarida. Buni akamiz 30 litr suti bor, 30 litr sutiga javob deyapti, xudo xolasa buni ham. Bolasi naryada qolgani uchun ichi bezovta bo'lyapti. Sutlar oqib ketyapti, sutlar oqib ketyapti. Sut ko'pligidan o'zini o'zi sog'ib qo'yadi. Hasanboyga, xudo xolasa, mana bu sigirimiz narxi qancha? Xudo xolasa, buni maytta 43,5 qilishdi aka. Bermadim. Men aytdimki, 47 bo'lsa, dastavkasi ichida yetkazib beraman dedim. Bir ikkita toshkentlik akalar kelib, 43,5 qilishdi aka. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida 47 bo'lsa berilaveradi aka. Ammo men mol qilaman degan odamga tushadigan narsalar aka. Ha, ani sut olasa, bu 2 ta tuqqan, ana 3 ta tuqqan, mana 1 ta tuqqan akalar, bolasi bu qacha? Buni nima narxda suti bor? Buni 33 bo'lsa beraveraman aka. Parodiyasini rossiyski, ha. U narigacha olamiz.
Uyam aka rossiyski qora tashkan olasizlar, tozasidan aka sizlar. 35 ta shuti bor. 36 yarim qilishdi aka. 37 bo'lsa olinglarsam u bu disho nasiya so'rashib o'tib bermadim aka, naqd pul bo'lsa sotaman. Mana ko'rib turgan mana shu sigirlarimiz narxlari bilan tanishdinglar. Bemalol Hasanboy ham telefon raqamlari videoda tagida nur sochib turadi. Xudo xolasa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammasi yo'l yo'llarga beradi. Shunday uchovini optim qilib bitta furada olib borib beraman. Xudo xolasa. Endi Hasanboy bolam buni men nechpulga berasan deb ota xolalar kelib qolsa. Ha? Xudo xolasa bo'ldi deb turib hammasidan 1 milliondan tashlab beraman, 3 million yo'lida qilib. Men meni mag'ova ruxsatganimga ham 1 milliondan tushaver bola. Ha, tushib beramiz. Ana eshitdinglar, mana yo'lida qilib tushib beradi Xudo xolasa Hasanboyga ham. Go'zallarini go'zalini chiroq qilib yetkazib olib borib beramiz. Ana. Pulini tashlab bersa bo'ldi. Bo'ldi. Faqat oldindan period 50 kelda ishlaymiz dedi. Hasanboyga men hali qarindoshim emas, reklama qilib pul olayotgan deb o'ylamanglar. Hammasi bozor ichida bo'lar ekan gap. Molni ham ko'ryapsiz, hozir mana. Bizni olyapti, molni orqasida ko'rinmayapmiz. Mollar ham kichkina narsa emas. Sharixondagi qush bozordamiz, buqalarni ko'ryapsizlar, hammasi 1 yoshdan ekan. Xudo xolasa bular tirik joni bilan anchagina go'sht qilar ekan. Ya'ni 1.5 yoshli novoslar tanlab olishi 20 million so'mdan ekan. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xudo xolasa sinaqda deyapti, ishonchli hammasi deyapti. Ko'raverasizlar, oxirida telefon raqamini qoldiramiz. Jonivorlar usanmigan deb qo'rqayotgandim, mana usmas ekan, hammasi yuvosh ekan. Xudo xolasa 400 kiloni ustida bor ekan go'shti. Tana tirik holatida 400 kilo chiqardi deyapti, javob deyapti. 400-450 kilogacha javob beramiz deyapti. 20 million so'mdan 1.5 yosh. Fonni hammasi 20 million so'mdan. Tanlab olishingiz, qaysi rang tanlashingizga farqi yo'q. Ola bola, sariq, qora hammasi 20 million so'mdan ekan. Boquvchi akamizning telefon raqamlarini men sizlarga eshittirib qo'yaman. Aka, telefon raqamlaringizni aytibering. 94-103. Aha. 20-00. 94-103-20-00 telefon raqamlariga bemalol telefon qila olasizlar. Xudo xolasa istaganinglarcha bu qolarni yetkazib berishadi. Dastavkalarimiz bor, ammo bog'doga so'rasiz. Dastavkalarimiz bor, Xudo xolasa. Ko'rib turgan novosiylar 1 yoshdan ozgina o'tgan, ozgina ulg'aygan, Xudo xolasa meni shingari qarib ketmagan har holda. Hammasi zo'r ekan, mana ko'ryapsizlar. Bular 1.5 ekan bo'yi. Inshaalloh Xudo xolasa 1.15. Katta bo'lsa Xudo xolasa 3 metr olar ekan. Yolg'on gapirsa ko'pchilik ishonadi YouTube'da. Ancha yolg'on gapirgan bor turasizda. 1.15 ekan bo'ylari mana akamiz o'zi dekonchilik deydi-yu, biz kartish deb yozsak, akamiz dekonchilik. Xudo xolasa yo'lida qilib chiroyli qilib. Narxlar necha pulda aka bularni? 13 dan barbar aka ko'ryapsizlar. Liboy rangi 13 berasizlar, xohlagan rangingizdan olasizlar. 11 ta ekan mana, ko'kdan boshlab mana shunaqa 11 ta ekan. Bular esligini qaranglar. Tomog'ingizda qichishyaptimi? Aylanib ketdi, aylanib ketdi. Mana shunaqa novoslar boqib, masalan, biznes qilaman desanglar ham yo'lida qilib chiroyli qilib beradilar. Hasan Husan aka-ukalar, mana soha bo'yicha qancha daromad topganini oxirida aytib beramiz. Faqat zakaz qilinglar, telefon raqamlarini chiroyli qilib qoldiramiz. Qo'ldan kelgancha yetkazib berish dastavkalari bilan chiroyli qilib, ishonchli bozordan olib, baraka qilib, pand yegandan ko'ra ishonchligini olgan ma'qul deb o'ylayman. Aka, telefon raqamlaringiz 93-416-77-74, 77-75. Xuddi mana shu nomerlarga bemalol telefon qilasizlar, dastavkalarni Xudo xolasa chiroyli qilib yetkazib beramiz. Aka, zakazga bor. Yarim tosa ham bor dastavka. Ana, ishonchli, ko'ryapsizlarmi? Voy, deyapti, gazini bosish kerak.